근데 오오오오 오오오오 Qayerdan ovoz kelyapti? 오오오오 오오오오 Tavba qildim, musor paketi ichidami? Joduga nur kerak, nur topib beringlar. Sharmanda qilib joduni ko'rdingmi? Nur. O. Men baxtiqaro Robinzon Kruzoni taqdir kimsasiz bir orolga Voy, bolam qani? Ya o'l, sharmanda. Bu orolga ketdi, mani Robinzonni ko'rib orolga ketdi bolang. Ay, boring orqasidan, qayerdan topamiz? E, xavotir olma. Sim kartam Mobius-ku, Marza 70 tarifi. Kit Security degan xizmati bor. Shunday bolangni qayerda yurganini shunday ko'rsa bo'ladi. Undan tashqari 150 gigabayt internet bergan. Telegram, Instagram, WhatsApp, hamma messenjerlarga kirish mutlaqo tekin. Telefonda gaplashishdan VIP. Hozir topaman. Qarang, qarang, qarang. Bu ona nimaga o'rmon ketibdi bu jinni. Voy. Men Robinzon Kruzo. Odamlarni ko'rmaganimga 50 yil bo'libdi. Qayerda bo'lganda bolam? Menga qara. Nima qilib bo'lsa ham Titanikni ko'rsatma bunga. Tushundingmi? Nimaga? O'zini cho'ktirib o'ldiradi bu jinning. Titanik. Yo, Titanikni ko'rsatolmayman, bolam. To'g'ri tushun. To'g'ri tushun. Sen bizga keraksan, Titanikni ko'rsatolmayman, bolam. Bitta ko'ray. Yo, uni ko'rsatolmayman, bolam, o'zingni qo'lga ol. Yo, Titanik yema, Titanik yema. Iltimos.